Assalomu alaykum aziz do'stlar. Hammalarga ma'lumki, 1,5 yil oldin mana shu uyni xarid qilgan edim, oilam uchun niyat qilib. Hozir mana shu uyimni sotuvga qo'ydim. Xonanda Hamdam Sobirov o'z uyini sotuvga qo'ydi. Xonanda bu haqda o'zining Instagram tarmog'i orqali ma'lum qildi. Jubor ilovasi orqali Rossiyadan turib nafaqat komissiyalarsiz pul yuborishingiz, balki uydagilaringizga ro'zg'orbop bo'lgan sovg'alarimizni yutib olishingiz mumkin. Aksiyamiz doirasida televizor, kir yuvish mashinasi, smartfon, mikroto'lqinli pech, changyutgich va pul yutuqlari sizni kutib qoladi. Ushbu sovg'alarimizdan birini yutib olishni istasangiz, ilovamizni yuklab oling va qolganini o'zingiz sinab ko'ring. Ro'zg'orbop aksiyasida ko'rishguncha. Nimagaki oilamiz kichkina bo'lgani uchun, bolalarim kichkina bo'lgani uchun realtorlarga berdim. Endi xaridor baribir ishonmasligi mumkin. Realtorlarga berdim. Realtorlar balki qimmat aytgandir. $900,000 boshlanish narxi edi. 850,000, 900,000 atrofida edi. Hozir $750,000 ga naqd beraman. Bolalarim kichkina bo'lgani uchun bu uy 8 ta xona bo'lsa 840 kvadrat yashaydigan maydoni. Hamma mebel, texnika, hamma narsani qoldiraman ichida. Bemalol kelib, nomer qoldiraman. Yani xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Juda ham foizli uy, o'zimga juda ham yoqadi. Lekin bolalarim qo'rqib, kichkina, hali yosh bo'lgani uchun bizga juda ham kattalik qildi. Shuning uchun kvartiraga ko'chib turibmiz hozircha. Bolalarim katta bo'lgandan keyin balki borsa yana o'zimiz kattaroq uchastka qoplab olsak olarmiz. Lekin hozircha bu uchastkani sotuvga qo'yganmiz. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. $750,000. Bemalol kelaveradi. Rahmat.